السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا انه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد وبعد. فان اصدق الحديث في كتاب الله تعالى واحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار وبعد. alloh subhana va taolodan madad so'rab biz bugungi darsimizda Ta alloh taoloni al javad ismi bilan tanishamiz o'zi ism va sifatlar darslarimizdan bizni maqsad qilgan narsamiz robbimizni tanishlik alloh taolo kim alloh taoloni sifatlari ismlari va sifatlari orqali biz ibodat qiladigan bizni ma'budimiz bo'lgan va bizni mustaanimiz bo'lgan tayanchimiz robbimiz robbil alamin bilan tanishishlik u zotni kimligini bilishlik bu ilm bu ism sifatlarni o'rganishlik eng ilmlarni sharaflisi hisoblanadi alloh subhana va taolo koinotni butun xalqni hamma narsani o'ziga ibodat qilishlik uchun yaratdi alloh taolo aytadiki aytadikimen inson va jinni faqat menga ibodat qilishlik uchun yaratdim degan ibn, ibn abbos roziyallohu anhu aytadilark ya'ni bu degani meni tanish uchun yaratdim degan alloh taoloni tanishlikni eng e, yaqin yo'li eng oson e, yo'li e, ta alloh taoloni ismlari orqali ollohni tanishlik alloh taolo hammamizni e, hammamizni qalbimizda o'zini ma'rifatini bersin alloh taolo o'zini tanitsin o'zini taniydigan haqiqiy ongli ravishda robbisini tanib ibodat qiladigan mo'minlardan qilsin hop oh, bugungi darsimizda biz alloh taoloni al javad ismi bilan tanishamiz allohni al javad ismi qur'onda kelmagan qur'onda kelmagan lekin bu sunnatda e, sahih hadisda kelgan ibn abbos roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilark safsafaha alloh taolo Cawad, ya'ni sahiy zotdir alloh taolo sahiy zotdir sahiylikni yaxshi ko'radi va ishlarni oliylarini yaxshi ko'radi ya'ni oliy ishlar oliy himmatli bo'lishlik e, sahiy bo'lishlik karomlik bo'lishlik e, izzat izzatli izzatul nafslik bo'lishlik va hokazo ya'ni yaxshi ishlarni yaxshi ko'radi alloh taolo pastkashliklarni hammasini yomon ko'radi safsaf e, saf, ya'ni bu ishlarni pastkashligi surbetlik pastkashlik xudbinlik e, va hokazo mana bu ishlar ya'ni ishlarni eng yomonliklari hisoblanadi mana shularni olloh taolo yomon ko'radi demak bu hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam ochiq mana aytyaptilarki inallohi javad alloh taolo javod degan o'zi al jud kalimasini arab tilidagi ma'nosi jud degani bu lug'atda ko'p yoqqan yomg'irni ham jud deydi arablarda ya'ni juda mo'l ko'l bo'lib yomg'ir tushsa osmondan uni ham jud deydi Uh, o'zi al javad uh, ismi arab tilidagi ma'nosi ya'ni so'ramasdan turib beruvchi kishiga hech qanday bir so'ramasdan turib uh, shundoq bergan kishiga sahiy kishiga al javad deyiladi ya'ni bizni o'zbek tilida buni biz, biz bitta gap bilan sahiy deb qo'yamiz ya'ni uh, so'rovchini so'rashga ehtiyoj muhtoj qilib qo'ymaydi uh, o'zi holatidan shundoq holatidan bilinib turganaa insonlarni sahiysi qanday bo'ladi bir kishilarni so'ramasdan turib beradi o'zi asli so'rasa berishlik sahiy saxiylik deyiladi deyil lekin so'ramasdan turib berishlik e, yana ham bu saxiylik keyin berganda ham uni eng kerakli narsani berishlik va unga ortiqchasi bilan berishlik e, u bilmagan narsalarni unga berib turishlik va u un, undan ham oshig'i u yomonlik qilsa ham unga yaxshilik qilib berib turishlik bu eng oliy saxiylik bo'ladi endi bu bo ismni olloh subhanauva taoloni haqida qanday ishlatamiz alloh subhana va taolo uh, karimul akrom bo'lgan zot alloh taolo so'rovchilarga so'ragan sura narsasidan ko'ra afzalroq narsani va ular talab qilgan narsasidan ko'ra yuqoriroq narsani beradi hech qachon alloh taolo uh, odamlarni so'ragan narsalarini man qilgan zot emas hozir hadisda aytilgandek alloh taolo javat jud alloh taolo sahiy zot sahiylikni yaxshi ko'radi ishlarni oliylarni yaxshi ko'radi va pastkashliklarni hammasini yomon ko'radi o'zi aslida so'ragan paytda bermaslik bu pastkashlikka kiradi lekin o'sha so'rovchi sura so'ragan paytda agarda u so'ragan narsasi unga zararli bo'lsa zararli bo'lsa unga bermaslik u saxiylik bo'ladi qayta xuddiki masalan ıı, ta'bir joiz bo'lsa masalan yosh bola kelib turib bir narsalarni so'raydi ber deb ota onasi unga bermaydi yeyman deb baqiradi u yedirmaydi demak uni yedirmaslik ota onasi baxillik qilyapti bolasiga deyilmaydi balki bolaga ayni o'sha yaxshilikni saxovat qilayotgan bo'ladi tarbiyani saxovat qilayotgan bo'ladi unga kerakli narsani berib keraksiz narsalardan uni saqlagan bo'ladi olloh robbul alaminni bandalarga bo'lgan tarbiyati xuddi shunday bo'ladi odamlar ollohdan bir narsalarni yig'lab so'raydi lekin o'sha so'ragan narsasi o'zlariga zarar bo'ladi dunyosida ham oxiratida ham alloh taolo o'sha narsalarni bermasa unga yaxshilik qiladi ba'zi narsalarni berib yaxshilik qiladi ya'ni alloh robbul alamin karim akramul akramin bo'lgan zot odamlarni so'ragan narsasidan ko'ra ko'proq narsani e, berishligi bu alloh taoloni al javad ismidan kelib chiqadigan ma'nolar bu'lari ulardan hech bir evaz talab qilmaydi ya'ni odamlarga Ta alloh taolo shuncha narsalarni beradi va uni evaziga odamlardan hech bir evaz talab qilmaydi ya'ni alloh taolo o'zi maqsad odamlarni ibodat qilishlik uchun yaratgan va shu ibodatdan mashg'ul bo'lmasligi uchun odamlarni rizqini alloh taolo o'zini kafolatiga olgan va ularga har xil sinovlarni alloh taolo hayotda taqdir qilib o'zi beradiki odamlar allohga ka qanday ibodat qiladi ya'ni kim alloh taologa ki haqiqiy faqat allohga ibodat qiladi kim bo'lsa ibodatni ollohdan boshqaga qiladi insondan mana shu bitta narsa talab qilingan ibodatni faqat ollohga qilgin faqat allohdan ki so'ragin inson bo'lsa xuddi mana shu o'zi maqsadda yaratilingan narsasidan inson boshqayoqa qarab aynib ketishdan boshqa narsaga unamaydi ko'pchilik odamlar bu yaxshiliklardan alloh va taologa hech bir foyda qaytmaydi odamlarni qilayotgan odamlarga qiladigan alloh taoloni e, saxovati shunchalikki odamlarni qilayotgan ibodatlari saxiyliklari desak agar o'zi asli bu insonlarni saxiyligi ham qo'shtirnoq ichidagi sahiylik o'zi o'zi qayerdan olib beryapti o'zi sahiy bo'lgan odam o'zinikini berishi kerak sahiy bo'lgan odam masalan men sizni cho'ntagingizdagi narsani birovga saxiylik qilsam bu sahiy odam deb men maqtanadesam bu nima degan gap bo'ladi o'zi insonni holati shunga o'xshaydi olloh bergan narsasini yana ollohga bersa ham mayli edi ollohni bandalariga boshqalarga beryapti alloh taolo shunchalik bir karim zotki sen mana bu narsani olda mendan mana bunga bergin berganliging uchun senga yana ziyoda qilib beraman deydigan zot bu ya'ni buni tasavvur qilingki shunchalik alloh taolo karim va javod bo'lgan saxiy zot ekan hop imom muslim abu uzar roziyallohu anhudan rivoyat qilgan hadisda biz alloh va taoloni qanchalik sahiy zot ekanligini allohni karomi qanchalik keng ekanligini yana ham tushunamiz bu hadis o'zi hammamiz yodlagan yosh bolalar ham yodlaydigan hadis qudusiy uzun hadis lekin shu bu, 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 bu mavzumizga juda ham kerakli bo'lganligi uchun yana takror shu hadisni aytamiz abu zar roziyallohu anhu rasululloh sollallohu alayhi vasallam rivoyat qilib aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdiki alloh taolo aytdi ey bandalarim alloh taolo aytdiki ey bandalarim men o'zimga zulmni harom qildim zulma ala nafsi fala sizlar bir birlaringga zulm qilmanglar ey bandalarim sizlarni hammalaring adashgansizlar illo kimniki men hidoyatlagan bo'lsam u hidoyatda shuning uchun mendan hidoyat so'ranglar sizlarga men hidoyat beraman qarang hidoyat so'ranglar hidoyat beraman bu alloh taoloni o'sha saxovati bu ollohni eng katta saxovatlarini ko'rinadigan saxovatlar o'zi hamma narsa allohni saxovatidan sizni ko'zingiz nimaga tushsin o'sha alloh taoloni saxovatidan nimani ko'ring alloh taoloni saxovatini ko'rasiz o'shalardan eng kattasi hidoyat alloh Allah taolo aytyaptiki hamma adashgan illo men hidoyatlagan odam hidoyatda yuradi shuning uchun mendan hidoyat so'ranglar men berayin mendan so'ra men beraman deb turgan bo'lsa robbimiz adashgan odam o'zi o'zini uh, peshonasiga o'zi muhr bosilgan odam adashadi olloh aytib o'tirsa so'rab beraman deb o'tirgan bo'lsa yo'l ko'rsatgan bo'lsa unga ham qaramasdan yuz o'girib ketgan odamlarga payg'ambar yuborgan payg'ambarlarga aytgan yaxshi gapiringlar muomala qilinglar ularni bezitib qo'ymanglar qattiq qo'pol gapirib ranjitib qo'ymanglar deb turib payg'ambarlarga va ularni merosxo'rlariga ahli ilm va da'vatchilarga olloh taolo vojib qildiki xushmuomala bo'lishlik yaxshi gapirishlik nimaga ollohni dushmanlariga yaxshi gapirishlikka gapirishlikkani e, buyurdi chunki o'sha narsa ularga e, yaxshilikka bir qaytib qolsin bu olloh taoloni bir saxiyligi bo'lmasa e, alloh taolo qo'pol yo'l bilan ularni kuch bilan qaytarsa bo'lar edi haqqi bor robbil alaminni rizq beryaptimi ularni rizqlantirib turibdimi ularni o'ziga ibodat qildirib qo'yishlikka haqqi bor qildirib qo'yibdi ham mana maloyikalar masalan ollohni rizqini yeydi olloh taologa ibodat qiladi boshqa narsaga ular haqqi ham yo'q hech qanday osiy bo'lolmaydi ular ollohni buyrug'idan boshqa hech qayoqqa bo'yin toplay olmaydi lekin odamlarni ham shunday qilsa bo'lardi alloh taolo odamlarni o'zini erkiga qo'ydi ularga ixtiyorni berdi mana shu bilan ularni qiyomat kunida hisob kitob qiladi demak alloh taolo aytyapti ey bandalarim sizlarni hammalaring adashgansizlar illo men hidoyatlagan odam hidoyatda bo'ladi mendan hidoyat so'ranglar men sizlarga hidoyat beraman ey bandalarim sizlarni hammalaring ochsizlar illo kimgaki men taom bersam o'sha odam qoni to'q bo'ladi mendan taom so'ranglar men taomlantiraman ey bandalarim sizlarni hammalaring yalang'ochsizlar illo kimga men ke kiyim kiydirgan bo'lsam o'sha odam kiyim kiyadi olloh kiyim bermagan odam yalang'ochlik qoladi mendan sizlar kiyim so'ranglar kiyimlaringi beraman hidoyatlayman qonilaring to'qlayman ustilaringda but qilaman qilamankeyi so'ranglar beraman ey bandalarim sizlar kechayu kunduz xato qilasizlar kechayu kunduz xato qilasizlar men u xatolaringni kechiraveraman e'tibor bermayman ya'ni ollohga qaytgan odam robbisiga tavba qilgan odamni olloh taolo kechayuun kunduz qilgan qi gunohlarini alloh taolo kechiradi ey bandalarim sizlar menga biror bir foyda keltira olmaysizlarki e, yoki bir zarar bermaysizlar ya innakum lan -tab nafi fa tanfauni sizlar menga bir foyda bera olmaysizlarki meni foydamga bir foyda bera olmaysizlar yoki menga bir zarar bera olmaysizlar lan tablug'u durri menga zararimga ham yetisholmaysizlar foyda berishlikka ham erisha olmaysizlar ya'ni agar odamlar alloh taologa bir foyda beraman desa biror zarracha foyda ham berolmaydi agar ollohga zarar beraman desa zarracha ham zarar berolmaydi inson qayerda olloh qayerda insonni quvvati qayerda yu olloh robbil allaminni quvvati qayerda bu hech qanday o'rtada bir nisbat yo'q inson bilan olloh o'rtasidagi nisbat xoliq bilan maxluq o'rtasidagi nisbat bo'ladi insondagi hamma ne'mat hamma kuch quvvat hammasi olloh taolodankuch va quvvat hammasi ollohdan va hech bir kishiga harakati foyda bermaydi harakat alloh taolodan bo'ladi ya'ni insonga beriladigan quvvat ollohdan bo'ladi alloh taolo aytadiki ey bandalarim agarda sizlarni avvallaring va oxirgilaring insonlaring va jinlaring hammasi eng taqvodor qalblik odamday bo'lib qolsa ham eng taqvodor odam aytaylik rasululloh sollallohu alayhi vasallam insonlarni eng taqvolik eng sayidil bashar bo'lsa agar insonlarni avvaliyu oxiri insoniyu jini hammasi rasulullohga o'xshagan odam bo'lib qolsa bu narsa meni mulkimda biror narsa ham bu nima ziyoda qilmaydi menga hech foydasi yo'q uni degan agarda sizlarni avvallaring ey bandalarim agar sizlarni avvallaring va oxirlaring insonlaring va jinlaring hammasi eng fojir odamday bo'lib qolsa masalan aytaylik abu jahl bu ummatni fir'avni yoki boshqa bir eng fojir odam kim bo'lsa xuddi o'sha fojir odamday aytaylik shaytonni aytiy masalan hamma odam shu shaytonday bo'lib qolsa eng fojir bo'lib qolsa mana bu narsa alloh taoloni mulkidan biror bir narsani noqis qilib olmaydi ey bandalarim agarda sizlarda avvallaring oxirlaring insonlaring va jinlaring hammasi bitta tepalikka kelsa hamma odam xohlagan narsasini so'rasa nima xayoliga kelsa so'rasin men o'sha so'ragan narsalarni unga bersam bu narsa meni mulkimdan hech narsa kamaytirmaydi illo xuddiki ignani dengizga shunday botirib chiqargan paytda igna o'zi bilan qancha suv olib chiqib dengizda suvni kamaytirganchalik bo'ladi ya'ni bu degani umuman nisbati yo'q degani umuman kamaytirmaydi degani alloh robbil alaminni saxovati alloh taoloni judi karomi mana shunchalik ey bandalarim agarda sizlarni avvallaring va oxirlaring inson va jinlaring hammasi bitta tepalikka kelib so'rasa bu narsa Uh, bersam men bu narsa meni mulkimdan biror narsa ham kamaytirmaydi ey bandalarim bu sizlarni amallaring men sizlarga uni hisob kitob qilib qo'yaman ya ey e bandalarim bu sizlarni amallaring ya'ni kim amal qilsa echki o'zini oyog'idan osiladi deganday amal qilsa o'sha o'zini amali o'ziga kim agar bir o'zini amalida yaxshilikni topsa alloh taologa hamd aytsin alloh tavfiq berib shu yaxshilikka muvaffaq qilibdi agarda kim agar yomonlikni topsa aroq ichib yurgan bo'lsa zino qilib yurgan bo'lsa o'zini malomatlasin alloh taoloni emas o'zini malomatlasin chunki alloh taolo tarafidan qilish kerak bo'lgan narsa bu odamlarga hammasiga qilingan hidoyat berilingan haq yetkazilingan aql berilingan ko'zini ochib qo'ygan va hokazo va hokazo insonda nima yetishmaydi hidoyatda yurish uchun so'rang hidoyatda yurmagan odamlar yoki odam o'zidan o'zi so'rasin men shu masiyatdan to'xtashim uchun nima yetishmaydi desa hech kim javob berolmaydi faqat o'zi faqat fala yalumanna illa falaya inson o'zini o'zi uzun malomatlasin bundan boshqa narsa emas degan yani. demak alloh subhanahu va taolo mutlaq sahiy javat bo'lgan zot ibul qayyim rahimaulloh o'zlarini nuniyalarida Ta alloh taoloni javad ismi haqida aytadilarki هو الجواد فجوده عم الوجود جميعه بالفضل والإحسان وهو الجواد فلا يخيب سائله ولو أنه من أمة الكفران الله تعالى جواد بغنزد الله نه سخوات جميع مخلوقات لرد موجودات لرد وزن فضل وإحسان بلن الله تعالى قمرب أولد الله نه يعني الله نه تيك olloh menga bermadi deydigan odam yo'q olloh taolo insonga hech kimga nafaqat inson hech bir jonzot mavjudotlar olloh bermadi deya olmaydi ya'ni hamma biz ko'zimiz ko'rib turgan narsalar alloh taoloni fabi va ehsonidan bo'ladi olloh o'zi javod bo'lgan zot fala sailahu alloh taolo javod bo'lgan zot ollohdan so'ragan odamni noumud qilmaydi annahu min ummatil agarda o'sha odam kofir ummatdan bo'lsa ham ya'ni ollohga kofir bo'lgan odam bo'lsa ham alloh va taolo hech qachon odamlarni so'ragan narsasidan bermay baqillik qilib qolmaydi ibnul qayim rahmaulloh alloh va taoloni sahiyligini asoratlari haqida gapirar ekan aytadilarki olloh taolo u qodir xoliq bo'lgan zot o'zi yaratuvchi yo'qdan bor qiluvchi hamma narsani shaklini bergan musavvir bo'lgan zot u zot doimiy tirik alloh taolo azaldan abadiy tirik bo'lgan qayyum bo'lgan osmon va yerlarni tutib turadigan hamma narsani biladigan alim assamiya hamma narsani eshitadigan zot al basirul muhsin alloh taolo har bir narsani ko'rib turadigan butun ehsonni hammasini qiladigan muhsin bo'lgan zot al aljavadul muti saxiy beradigan zot olloh beradi lekin berganda ham qiynab baxillik bilan emas subhanahu va taolo alloh taolo saxovat bilan beradi saxovat insonlardagi ba'zi bir uh, inshaalloh mana darsimizni oxirida uh, ba'zi bir misollar aytamiz saxovatga odam lol qoladi inson shunchalik sahiy bo'ladimikan deb lekin bu saxiylikni hammasi alloh taoloni bergan saxiyligi odamlarga lekin ollohni saxiyligi mutlaq yahdi man yasha alloh taolo o'zi xohlagan kishisini hidoyatlaydigan o'zi beradigan zot xohlagan kishisini adashtiradi xohlagan kishisini baxtli qiladi baxt beradi xohlagan kishisini baxtsiz qiladi xohlaganini aziz qiladi xohlagan kishisini xor qiladi va bundan boshqa alloh taoloni rububiyat ma'nolari alloh subhana va taolo o'zi haqli bo'ladigan ma'nolar bulari faqat faqat alloh robbil alamin bu ma'nolarga haqli bo'ladi alloh olloh va taoloni saxiyligiga qarang alloh taolo ehsonni yaxshi ko'radi mohsinlarni yaxshi ko'radi berishni yaxshi ko'radi alloh taolo va bandalariga berishlikni ularga doim inom qilib turishlikni yaxshi ko'radi bu yaxshi ko'rganligidan odamlarga jannatni yaratdi o'zi odamlarni yaratib shu dunyoda bergan ne'matini evaziga ibodatini qabul qilsa ham odamlar qarzdor bo'lib qolar edi insonni bir umr qilgan ibodati bitta ko'z ne'matiga to'g'ri kelmaydi bir umr qilgan ne'mati sog'likka to'g'ri kelmaydi bir umr qilgan ibodati sog'lik ne'matiga to'g'ri kelmaydi ya'ni inson agar hisoblab agar to'g'ri tarozi bilan o'lchasa olloh subhana va taolodan shunday turgan joyida qarzib qoladi odam ya'ni ollohni saxhiyligidan insonga bu dunyoda barakotlar berdi shuncha narsalarni hammasini berib yana undan tashqari alloh taolo qiyomatda jannatni va'da qildi jannatni bilasizmi nimaligini jannat u shunchalikki bir odamga beriladigan jannat uni eni osmon bilan yerchalik undagi qasrlar undagi huri inlar undagi anhorlar asallardan anhorlar oqadi xomirdan anhorlar oqadi sutlardan anhorlar oqadi undagi xotirjamchilik tinchlik salomatlik uni gapiring to'kamaydi gap bu narsalar nima ta alloh taoloni bu saxiyligi alloh taoloni judi va kalomi alloh va taolo hammamizni mana shu jannatlarda jamlasin o'sha jannatlardadan şey e, hech qachon benasib qilmasin bu narsalar alloh taoloni fazli va karami alloh taolo o'zining fazli bilan hech bir narsa undan tashqarida qolmagan holda hamma narsani alloh taolo o'zini fazli bilan o'rab oldi o'zini ne'matini komil qilib berdi odamlarga o'zini fazlini berdi ularga ta alloh taolo o'zining sifatlari va ismlari bilan o'zini tanishtirdi olloh o'zini tanishtirganda kimligini bilsangiz u zot mutlaq boy va mutlaq saxiy bo'lgan zot ekan ularga o'zining ne'matlari bilan o'zini yaxshi ko'rsatadi olloh taoloni saxiyligi o'zini zoti uchun ya'ni bu degani alloh taolo o'zi aslida o'zi sahiy bo'lgan zot birov bergan emas keyin bo'lmasdan paydo bo'lib qolgan emas yo nima uchundir yaxshilik qiladigan bir yaxshilik umidida yaxshilik qiladigan emas insonlardagi yaxshilik nima uchundir qiladi eng yaxshi odam bo'lsa jannat uchun yaxshilik qiladi ya'ni u bekordan bekorga qilmayapti eng yaxshi odam muxlis odam bu jannat uchun amal qilgan odam bo'ladi hali shu ham katta gap o'zi ya'ni o'zi asli emasmi o'zi aslida lekin inson bir yaxshiligini qilyapti oxiratda bir nimadir olishlik uchun jannat ahlini ehson qilganliklarini jannat ahli ya'ni alloh taoloni jannatini xohlab ehson qilgan odamlar haqida alloh taolo aytadiki ular faqirlarga ehson qilib turib aytishadiki biz sizlardan bir jazo va shukur istaganimiz yo'q biz alloh taoloni vajfi uchun xolis olloh uchun qilyapmiz bu ishlarimizni deb aytishadi alloh taoloni sahiyligi mutlaq ya'ni mutlaq saxovat faqat allohga xos insonlarda bo'ladigan saxovatlar bular hammasi muqayyat ya'ni qaytlangan yani yani bir juziy saxovat ya'ni yuqorida aytganimiz kabi kimdan kim birov narsasini olib birovga beryapti berganda ham hammasini bermayapti zakot ber deganda alloh taolo unga shuncha molu dunyoni berib qirqdan birini ber menga demadi uni ham mana uga ber dedi qirqdan birini bunga berdi o'shani ham inson bergisi kelmadi o'shani berib chapak chaldiki men sahiyman o'shani berib turib yozdirdiki falonchi masjidga faloncha narsa olib kelib berdi deb yozdirib odamlarni ichida el xalqni oldida o'qitib o'shani eshitib kayf qilishni yaxshi ko'radi odamlar ya'ni uni ismi chiqishligini yaxshi ko'radiki men shu narsani berdim falonchi masjidga yo falon joyga falonday ehson qildi falonchi masjid qurdi falonchi u qildi falonchi bu qildi degan gaplarni eshitishikni inson yaxshi ko'radi o'sha yaxshi ko'rishlik shahvati uchun u odam ehson qilyapti shuni otini ehson shuni otini sahiylik deb bo'ladimi ya'ni bu sahiylik deydigan bo'lsak agar qanaqa saxiylik bu alloh robbil alaminni saxovati olloh taolo odamlarga yaxshilik qildi nima uchun yaxshilik qildi nima yaxshiligingiz borki alloh taolo sizga bir bu yaxshiliklarni inom qildi nima uchun ko'zimizni ochib qo'ydi olloh taolo ko'zni ko'r qilib qo'ysa bo'lardiku aqlsiz qilib qo'ysa bo'lardiku mana hozir vujud mana qarang voqelikda qancha ko'zi ojiz odamlar bor nima uchun ko'zi ojiz ularni kim ularni ko'zini ojiz qilgan alloh taolo bizga ibrat bo'lishlik uchun seni ham mana shunday qilib qo'yishligi mumkin seni ham mana shunday majnun qilib qo'yishligi mumkin ko'rib qo'y qancha qancha odamlar ochidan o'lyapti ba'zi joylarda ko'rib qo'ygin sen ham shunday bo'lishliging mumkin edi alloh robbil alamin sahiyligidan allohni judi karomidan mana shuncha narsalar bo'lyapti alloh taolo sahiylikni ehsonni va yaxshilik qilishlik ne'matini berishlik va fazlini berishlikni yaxshi ko'rishligi sizni xayolingizga kelgandan ko'ra yuqori ya'ni insonni aql bavor qilmaydigan darajada alloh taoloni fazli va boyligi ya'ni dengizdagi de, boyliklarni ko'ring o'rmonlarni ko'ring butun dunyo vujudni koinotni ko'ring endi osmonga chiqing uni gapiring tugamaydi osmondagi yulduzlarni kattaligi fazoni kattaligi jannatni endi gapiring endi undagi alloh taoloni fazli va inomi jannatdagi beradigan ne'matlari bu faqat va faqat alloh taoloni fazli alloh taoloni karomidan bu alloh olloh va taolo o'zini zoti uchun ya'ni o'zi sahiy bo'lgan zot bir bir boshqa narsa uchun bir nimanidir ilinjisida qiladigan e, holatda qiladigan emas alloh taolo odamlarga kitoblar tushirdi ularga payg'ambarlar yubordi odamni yaratib turib shundoq tashlab qo'ymadi yaratib turib shunday o'zini holatiga tashlab qo'ymadi balki uni hidoyatladi unga payg'ambarlar yubordi unga tushuntirdi mana bu narsa alloh taoloni eng katta insoniyatga bergan eng katta bu yaxshiligi shuning uchun ham alloh taolo buni minnat qilib aytadiki aytadikialloh taolo mo'minlarga haqiqatda yaxshilik qildi ularga o'zlarini ichidan payg'ambar yuborgan paytda u payg'ambar ham kelib nima deydi menga itoat e, qilinglar meni xizmatimni qilinglar menga pul yig'ib beringlar degan emas ularga ta'lim beradi ularga poklik yo'llarini o'rgatadi qalblarini poklashlikni o'rgatadi amallarini poklashlikni o'rgatadi butun hayotni har qanday najas iflosliklardan kufr va shirk iflosligidan va ma'naviy va hissiy hamma iflosliklardan poklanishlikni odamlarga o'rgatadi mana bu payg'ambarlarni yuborgan bu kitoblarni tushirgan zot u bizni robbimiz olloh robbil alamin bo'ladi inson o'zi olloh taoloni shuncha inomi shuncha fazlini turgan holatda uzı o'ziga o'zi olloh taoloni g'azabini jalb qilib olishligi bu insonni qanchalik darajada badbaxt ekanligiga dalolat qiladi ya'ni alloh taolo aytadiki ya ayuhal ey inson seni karim robbingdan nima aldab qo'ydi ya'ni ollohni karomi alloh taoloni judi va saxovati insonni g'ururlantirib aldab qo'ydida olloh taolo beraverar ekan beraverar ekan men kofir bo'lsam ham beraverar ekan doimiy beradi va oxiratda ham beradi de inson kim aytdi unga oxiratda beradi deb shu dunyoni o'zida u agarda haqiqatdan ham alloh taolo unga kofir bo'lsa ham beraveradigan bo'lsa o'lmaslik kerak edi nega o'ldi o'lishlikni xohlamaydiku inson inson o'lishni xohlamasa ham o'ladi lekin uni o'lishligi demak unga katta bir dalilki uni kimdir boshqaryapti bu katta bir dalil bizga hammamizga uni o'lishlikni istamagan holatda ko'zlari mo'ltillab doktorlardan tahriblardan bir nojot istab qarab qarab inson ko'zi ochiq holatda ketadi ya'ni bu nima deganiki hayotga to'ymaydi odam bu olloh subhan va taolo ala, undan oladi unga bergan narsalar olloh bergan va Ta alloh taolo olib qo'yyapti qanday onasidan tug'ilgan bo'lsa o'sha holatda qabrga boradi va undan keyingi hayotda hamma qilgan narsalariga hamma gapirgan gaplariga javob beradi ya'ni inson alloh taoloni shunchalik karim shunchalik sahiy shunchalik e, mehribon rahmon zot bo'la turib olloh inson do'zaxga kirishligi va Ta alloh taoloni g'azabiga duchor bo'lib giriftor bo'lishligi bu juda katta bir fojia bu shuning uchun ham <imle> ibrohim alayhissalom otalariga vaz qilgan paytda ya abati inni an y ey otajon men sizni olloh tarafidan azob kelishligidan qo'rqaman degan ma'noni minalloh demasdan minar rohman rahmondan azob kelishligidan ya'ni o'zi rahmon bo'lgan zot bo'la turib shu rahmonni rahmatiga erishishni o'rniga alloh taoloni la'natiga sazovor bo'lib turishlik bu juda ham katta insonni bir katta bir fojiasi bu o'zi qisqagina umr qancha davrimiz yoshlik vaqti bilan o'tib ketdi qancha davrimiz uyqu bilan o'tadi qancha davrimiz ish bilan o'tadi o'zi foydali vaqtga qarasak bir ikki yil uch yil boringki besh yil qoladi oltmish yil yashagan odam uchun bu mana shu vaqtlarni inson ya'ni boshqa narsalarga sarflab yo alloh taoloni rahmatidan umidvor bo'lib rahmatga erishdi o'rniga bu inson nimaga Ta alloh taoloni la'nati va g'azabiga uchrab qolishligi bu, bu nihoyatda katta bir fojia bu demak alloh subhanava taoloni fotli va saxovati karomi haqida qancha gapiring bu gap tugamaydi bu gap tugamaydi bu tushunarli ma'no biz oldingi darslarimizda Ta alloh taoloni mannon ismi haqida gapirdik alloh taoloni karim ismi alloh taoloni g'oniy ismi haqida gapirdik mana bular hammasi bu o'sha bir ma'noda alloh robbul alamin o'zi beruvchi o'zi oluvchi bizni ko'rib turgan narsalarimiz hammasi olloh taoloni sahiyligini asoratlari bizni robbimiz bizni yaratgan robbimiz sahiy ekan sahiylikni yaxshi ko'rar ekan yaxshi ko'rganligidan saxovatga buyurdi sahiylarni maqtadi ularga ajrlar va'da qildi va sahiy bo'lganligi uchun baxillarni yomonladi va ularga azoblar va'da qildi ya'ni mollarini bahillik qilayotgan odamlar yaxshi bo'lyapti o'zimizga deb o'ylamasin ularni bu qilayotgan ishlari o'zlariga yomon bo'lyapti bularga mana bu kim aytadi bu gapni saxiylikni yaxshi ko'rgan zot aytadi buni endi darsimizni keyingi bosqichi mo'min kishi alloh taoloni al javod ismidan nima natija olish kerak nima xulosa olish kerak ya'ni bu hayotida qanday bir asoratlar berish kerak insonni o'ziga endi alloh taologa javodi alloh taoloni judi karomi saxiyligi qanaqaligini tushundik endi buni gapirsak gap tugamaydi alloh taoloni saxiyligi haqida qancha gapiring bu oz bu endi bizga muhim narsa alloh taoloni javod ekanligini bilganimizdan keyin ollohni sahiy ekanligini bilganimizdan keyin inson nima qilishi kerak ya'ni mo'min kishida bu qanday bir o'zgarish beradi biz oldinda mana alloh taoloni karim akrom mannon ismlari haqida gapirdik bunda faqatgina mo'min kishi mana shu sifatlar bilan sifatlanishligi kerak bo'ladi mo'min kishi biz uchun bunda eng katta namuna rasululloh sollollohu alayhi vasallam bo'ladilar anas roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda sohihainda anas roziyallohu anhu rivoyat qiladi bu lafz muslimni lafzi aytadilarki kana nabiy sallallohu alayhi vasallam va nas rasululloh sallallohu alayhi vasallam odamlarni eng go'zali va eng sahiysi edilar degan rasululloh sallallohu alayhi vasallam odamlarni eng go'zali va eng sahiysi edilar yana sahiha bu lafz buxoriyni lafzi bilan kelgan ibn abbos roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi nabiy sallallohu alayhi vasallam eng odamlarning go'zali va eng odamlarni sahiysi va eng odamlarni shijoatlisi edilar bir kuni madinada kechqurunda bir narsa bir qo'rqinchli e, bir ovoz eshitilindi uzoqdan shunda odamlar shu ovoz chiqqan tarafga qarab hamma chiqdi nima bo'ldi ekan deb chiqsak o'sha qorong'udan ovoz tarafdan rasululloh sallallohu alayhi vasallam abu talhani otiga minib yalang'och otni minib ketgan ekanlar bo'yinlariga qilich ilingan holatda lam lam lamtur qo'rqmanglar qo'rqmanglar yani, hech narsa emas ekan deb ko'rib kelyaptilar ekan qorong'uda o'sha qo'rqinchli bir ogirlgan yani, ovoz chiqqan tomonga qarab rasululloh sollallohu alayhi vasallam kechqurunda ketganlar va borib hech narsa yo'qligini bolib kirib ko'rib odamlarni xotirjam qildilar keyin bu narsa rasululloh sollallohu alayhi vasallamni nihoyatda shajoatli kishi ekanligiga dalolat qiladi abu talhani otini ham yalang'och minib ketgan bu ham rasulullohni chavandoz ekanligi ya'ni otni yalang'och kechqurunda e, bo'ynlariga qilichni osib ketganliklari yolg'iz o'zi va shunda aytdilarki e, otni maqtab turib buni bir dengizday deb topdik xuddi suvda ketganda ketar ekan odam deb demak bu otni turgan otni minishlikda rasulullohni usta ekanligi ham o'z uz o'zidan ko'rinib turibdi ya'ni rasululloh sallallohu alayhi vasallam eng odamlarni sahiy kishisi edilar sahiyanda ya'ni bu muslimni labzi bilan kelgan hadisda jobir roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi rasul jobir roziyallohu anhu aytadilarki <coughs> rasululloh sollallohu alayhi vasallam hech qachon bir narsani so'ralinsa yo'q demaganlar degan rasululloh ma sallollohu alayhi va rasululloh sollallohu alayhi vasallam hech bir vaqt bir narsani so'ralingan bo'lsa yo'q demaganlar mana bu ya'ni insondagi biz ergashishligimiz kerak bo'lgan eng katta xislatlardan biri so'ralingan narsani yo'q demaganlar rasululloh buxoriy rahimaulloh rivoyat qilgan hadisda e, kitabul janaizda e, kitabu janaizda kitabul kitab o'lishdan e, oldin kafanni tayyorlab qo'ygan kishini bobi degan ba va nabiy sollallohu alayhi vasallam lam vassallam rasululloh sollallohu alayhi vasallam inkor qilmagan uni ya'ni tiriklik paytida kafanini tayyorlab qo'ygan va rasululloh unga inkor qilmagan degan bob degan kitabul janaizda shu bobni aytib shunda bir voqeani aytib berganlar imom buxoriy rahimulloh rasulullohni oldilariga bir ayol kishi bir ayol kishi rasulullohni oldilariga kiyiladigan jubba ya'ni bu degani arablarda kiyiladigan bir bizdi xuddiki choponga o'xshagan narsa deylik masalan ustidan kiyiladigan shuni olib kelib ey rasululloh men shuni qo'lim bilan tikdim to'qidim shuni siz uchun qildim xoshyalik e, bir chiroyli qilib qilgan ekan shuni oling degan rasululloh sollallohu alayhi vasallam haqiqatda o'shani ki olishlikka muhtoj edilar kiyishlikka ki ehtiyojlari borldi aldı. rasululloh oldilar kiydilar ustlariga kiyib odamlarni oldiga chiqqanlarida bir odam turib ey rasululloh rosa yarashibdi sizga juda chiroyli ekan shuni menga bering degan menga bering deganda rasululloh shundoq yechib berdilar odamlar qarab o'tirgan odamlar nima deyishga ham hayron hamma rasululloh ketganlaridan keyin odamlar gapirdiki bu qilgan ishing nima bo'ldi bilasan rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'ralingan narsani yo'q demasligini bilasan va rasululloh muhtoj bo'lib turib olganligini ham bilding ya'ni ortiqcha narsa emas edi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga kerak edi bu narsa kiyishga nega so'rading rasulullohdan deganda men buni kafanim bo'lishi uchun so'radim degan va mana shu kiyim rasulullohni kiyimlari rasulullohni badanlariga tekkanligidan u odam shuni barakasidan olib kafanim bo'lsin deb niyat qilgan ekanlar va shu o'sha kishini kafani bo'ldi ya'ni bu yerda qissadan hissa shuki rasululloh sollallohu alayhi vasallamni so'ragan narsasini yo'q demasliklarini bilib so'radingar degan sahobalarni gaplari bu sahobalarni ichida bu juda ham mashhur va ma'lum bo'lganki rasulullohdan so'ra yo'q demang degan sallolohu alayhi vasallam muslim rivoyat qilgan hadisda anas roziyallohu anhudan bir odam keldi shunda e, e, rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan ikki tog'ni o'rtasidagi qo'ylarni so'radi shu tog' bu vodiy bilan bu vodiyni o'rtasida bir gala qo'y bor edi ya'ni alloh biladi juda katta miqdorda qo'y bo'lgan e, arab mahallalaridan bir odam kelib turib ey rasululloh mana shu qo'yni menga bering deganda ol degan e, he buncha narsani berib orlmayman men demasdan olib olaver al, degan haligi odam qo'ylarni olib uyga ketganda qavmiga borib aytgan ekanki ey qavmim bu odamga iymon keltiringlar bu kishi shunday nafaqa qilar ekanki faqirlikdan qo'rqmas ekan degan ya'ni faqirlikdan qo'rqmaydigan kishini nafaqasidak nafaqa qiladi degan haqiqatdan mana shunaqangi nafaqa qiladigan odamlar ya'ni rasulullohchalik bo'lolmasa ham rasulullohga o'zini o'xshatadigan odamlar bor minib turgan mashinasini shundoq olloh yo'lida berib o'zi taksida ketgan odamlar bor ya'ni olloh uchun deganda hech narsadan qaytmaydigan e, kishilar bor ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu qo'ylarni shunday berib yuborganda u odam qavmiga borib davat qilib aytgan ekan ey qavmim iymon keltiringlar bu odam faqirlikdan qo'rqmas ekan degan shunda anas roziyallohu anhu aytadilarki agarda odam dunyoni yaxshi ko'rsa islom unga dunyodan ko'ra sevikliroq ekanligini bilmaguncha iymon keltira olmaydi u odam degan dunyoni yaxshi ko'rgan odamni dunyo baribir aldaydi lekin qachonki islom u dunyodan ham mahbub ekanligini sevikliligini rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu dunyo hech narsa emas olaver deganliklaridanye shunchalik darajada bo'lgandan keyin demak bu boshqacha de uz narsa bu yerda boshqa bir gap bor degan narsa insonni o'z o'zidan fitriy bir inson qalbiga tushadigan bir muhabbat bo'ladi bu o'zi insonda shu inson bolasi borki bersangiz yaxshi ko'radi so'rasangiz yomon ko'radi ya'ni alloh taoloni teskarisi alloh taolodan so'rasangiz yaxshi ko'radi olloh allohga olloh so'rasangiz sur, alloh taolo yaxshi ko'radi odam bolasi bo'lsa agar so'ralinsa g'azab qiladi ya'ni sizni birodaringiz deganingiz cho'ntagiga bir narsa solib turgan odam bo'ladi agar kunlardan berkun, bolin, deyilin, yani kisahu, brodarin, tultirb, bu, albette, bir kun muhtoj bo'ling u sizga tupuradi deyilganiga seni birodaring uni cho'ntagini sen to'ldirib turgan odaming bo'ladi bu albatta bir zarba masal tarzida aytiligan gap lekin insonni o'zi tabiati aksar odamlar shu rasululloh sollallohu alayhi vasallamda biz uchun juda katta bir namunalar bor jubayr <coughs> ibn mutayim uh, rivoyat qilgan hadisda jubayr ibn mutim rivoyat qilgan hadisda bu hadis buxoriyda sahih buxoriyda rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan men birga ketayotgan edim jubayr ibn mutm bu hunayn g'azotidan qaytish paytida uh, va odamlar ham ketayotguvdi shunda bir odamlar chiqib olib turib ey rasululloh bizga g'animatlardan bermaysizmi deb rasulullohga tashlab qoldi degan ya'ni hammasi rasulullohni tortib hatto kiyimlaridan tortib kiyimlari bo'yinlarida iz qoldirgan kiyimini tortgandan rasululloh tuyani boshqaraolmasdan tuya borib bir daraxtni tagiga kirib ketgan rasulullohni kiyimlari daraxtga ilinib qolgan ey qo'yib boringlar kiyimimni qo'ylar degan vollohi agarda de shu daraxtni bargichalik sonichalik tuya bo'lganda edi menga men hammasini sizlarga berib yuboradim degan meni hech qanday baxil va qo'rqoq deb topmasdinglar degan meni baxil yoki yolg'onchi yoki qo'rqoq deb topparsdinglar degan rasululloh sallallohu alayhi vasallam haqiqiy sodiq haqiqiy sodiq haqiqiy mard kishi edilar haqiqiy sahiy odam edilar ya'ni olloh yo'lida hech narsani ayamasdan bergan odamlar mana bu biz uchun rasulullohda katta bir namuna bor sahihayda yana keladi bu lafz muslimni lafzi bilan abu hurayrani hadisidan bir odam keldi aytdiki e rasululloh men juda qiynalganman men juda qiynalganman menga yordam bering degan shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam ayollariga odam jo'natdiki bir bir, bir mehmon kelib qoldi nima bor deganda ey rasululloh uyimizda suvdan boshqa hech narsa yo'q boshqa ayollarga jo'natsa hamma ayollardan shu javob keldiki e rasululloh uyimizda suvdan boshqa hech narsa yo'q sallallohu alayhi vasallam rasulullohni ro'zg'orini qarang to'qqizta xotini bor uyda suvdan boshqa hech narsa yo'q bo'lmasa o'sha paytdagi butun ummatni e, boshlig'i rasululloh ana yani shunda ummatni ichida qancha boylari bor lekin rasululloh sollallohu alayhi vasallam dunyoga tegmaganlar dunyo yo'q bo'lmagan bo'lgan lekin olganlarini berib yuborganlar rasululloh shunda ayollardan shu javob kelgandan keyin masjidga olib chiqdida kim mana bu meni mehmonim dedilar bu mehmonni kim mehmon qiladi uni olloh rahm qiladi deganlar ollohni rahmati bo'ladi o'sha şu odamga shunda bir ansoriy turib men mehmon qilaman rasululloh dedilar uyiga olib ketdi <gitt>, haligi <gitt>, kishini olib borib xotiniga aytganki xotin olloh va rasulini mehmoni keldi biznikiga buni yaxshilab ziyofat qilishimiz kerak nimang bor desa bolalar yeydigan taom bor boshqa hech narsa yo'q degan bolalar yeydigan taom bolalar yeydi sizbian menga ham hech nimamiz yo'q o'zi aslida degan shunda bo'ldi o'shani yeydiramiz bolalarni bir eplab ilojini qilib uxlatgin degan kechqurun qorong'ida endi yani bolalarni uxlatgan och bolalarni aldab aldab uxlatgan mehmon yeyish kerak deb turib bolalar uxlagandan keyin haligi ovqatni olib kelsa mehmon yesa bularga yo'q bular yesa mehmonga yo'q ozgina bolalar yeydigan taom endi taomni olib kelgandan bir e, bahonani qilib chiroqni o'chirasan degan yegan kishi bo'lib turamiz chiroq o'chib qoldi ha ovqatdan keyin yoqasan deymizda keyin e, ovqatni yeb olaylik deb ovqatni yegan kishi bo'lamiz sen bilan men yeganga o'xshab turib og'zlarimizni qimillatib ovoz chiqarib turamiz mehmon bo'lsa yeb to'yib oladi degan mana shunday qilib turib haligi ovqatni mehmonga yedirganlar ertalab subh paytida rasulullohni oldiga kelganda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki olloh taolo bu kechada sizlarni mehmonlaringga qilgan muomalalaringdan ajablandi degan olloh ajablandi sizlarni qilgan ishlaringdan bu sahovatni qarang bu hadisdagi foydalarni qarang rasululloh sollallohu alayhi vasallam mehmon keldi desa avval birdan mehmon kelibdi deb odamlarga e'lon qilmasdan o'zlarini uylaridan islab ko'ryapti suvdan boshqa narsa yo'q iloji yo'q endi nima qilish kerak o'shanda keyin majbur bo'lganligidan kimgadir aytyapti o'sha paytda ham u bo'yniga olgan odam hali bilmaydi uyida nima borligini uni ham uyida katta bir narsalarni jamlab qo'ygan emas hozir bizni hayotimizda yashayotganda shuncha shuncha narsalar bo'lib turib odamlarni uyida qancha makroni bo'ladi qancha un bor qancha bug'doy bor yana noshukurchilik hech narsa yo'q deyiladi u mehmon kelsa oldiga qo'yginlik hech narsa yo'q deyiladi ya'ni bir o'tmishimizga bir qarasak biz o'zi kimligimiz o'zi yodimizdan chiqib ketib qoldi bizni umar ibn abdulazizni o'g'illari ming dirhamlik ming dirhamlik uzuk sotib olgan ekan shuni eshitib turib o'g'liga xat yozgan ekan o'g'lim eshitdim sen ming derhamlik uzuko sotib sota ekan shu uzukni bozorga ming dirhamga sotda mingta muhtojga yedirgin keyin bir dirhamga temir uzuk sotib ol o'sha temir uzukka yozdirib qo'ygin o'zini qadrini bilgan odamni olloh rahm qilsin deb yozdirib qo'ygin degan seni qadring shu degan temir uzuk toqib yurishing kerak sen degan ya'ni inson o'zini qadrini bilmagandan keyin men ko'p narsalarga haqliman menga bundan ham ko'proq bo'lishi kerak ediyu alloh taolo uncha bermay turibdi menga deb fayqu robbi ahanan robbim meni xorladi de ekan inson illa man rohima robbi sahiy muslimda miqdodni nah hadisidan keladi aytadilarki miqdod bu kishi o'sha uh, nimada qanday uh, qazotida rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalar bilan birga chiqib E, ishlab işte, o'sha yerda ancha e, vaqt turganlar an kechalari bilan o'sha yerda palatkalarda nimalarda chodirlarda e, yashashgan miqdod bu rasululloh sollallohu alayhi vasallamni yonidan jilmagan odamlardan u kishi nihoyatda zabardast e, dunyodan tark qilgan rasulullohni xizmatini qilgan e, odamlardan rasulullohni xizmatini qilishlik o'zi juda katta sharafligidan anas ibn malikka o'xshagan kishilar rasulullohni xizmatini qilib sayyidlik darajasigacha yetgan rasulullohni xizmati miqdod ham xuddi shunaqa kishilardan bo'lgan men ikkita sherigim bilan keldim madina ko'chalarida yurdik keldimda o'zlari qorni och odamlarga o'zimizni bir ro'para qilib turib bir narsalar gapirgan bo'ldik odamlar bizni ko'rib bir yordam qiladmian deb hech kim hech narsaga hech kimdan hech narsa sado chiqmadi endi menga non beringlar qornim och demagan unaqangi narsa so'rashlik yo'q edi sahobalarda shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'rdilarda yuringlar men bilan deb rasulullohni yotayotgan joylariga bordik va rasulullohni ahlilarida nima echki bor edi shu uchta echkini suti o'rtamizda sherikchilik uchalamiz ichamiz shuni sog'ib bo'lib ichaveamiz dedilar e, sog'ardik e, e, sutini uchga bo'lib turib men va sherigim sheriklarim ichardik va rasululloh slloh va ikkita sherigim ichardi va yana uchga bo'lib ema hammamiz shu sherik bo'lib ichardik rasulullohni haqlarini olib qo'yardik rasulullohni odatlari kechqurun bo'lganda rasululloh salallohu alayhi vasallam ummatni ishi bilan odamlarni ishlarini ko'rib yurib kech bo'lganda kelardilar ungacha biz sutlarni ichib uxlab qolgan bo'lardik ba'zan rasululloh kirib kelgan paytlarida odatlari salom berib kirardilar salom berganda uyg'oq odam eshitadigan uxlagan odamni uyg'otib uyg'otiubormaydigan salomni berardilar rasululloh kirdilar salom berardilar yotar sutini ichardilar yotardilar bir kuni kechqurun sutlarni ichdi işte sheriklarim o'zini haqini ichidi men ham işte, o'zimni haqqimni ichganimda bir qalbimga bug'ulg'ulab gol, bo'ldiki rasululloh endi u yoqda buyoqda yursa boshqa bir odamlarni oldida ham ovqat bu narsa desa yeb kelsa kerak qorni to'yib qornlari to'yib men shu sutni ichib qo'ysam hech narsa bo'lmasa kerak deb rasulullohni sutlarini ichib qo'ydim degan sut qornimga tushishligi bilan g'ulg'ula keldiki shayton vasvasa qildiki ey miqdod endi sen o'lding degan rasulullohni nasibasini ichib qo'yding hozir rasululloh keladilar qaraydi suti yo'q seni duo qiladi oxirating ham dunyoing ham kuyib ketadi degan buni qalbim xayolimdan shu narsa o'taverdi degan shunda keyin yotdim hech uyqum kelmaydi ikkita sherigim o'ranib mazza qilib uxlayapti chunki ular men boshimga tushgan narsa ularni boshiga tushgani yo'q bir e, o'ranadigan orana, lattam bor edi boshimni yopsam oyog'im ochilib qoladi oyog'imni yopsam boshim ochilib qoladi shunday paytda rasululloh salom berib kirib keldilar degan xuddiki haligi odatlaridek uyg'oq odam eshitadigan va e, uxlagan odam uyg'onmaydigan darajada salom berib kirdilarda rasululloh to'g'ri kelib turib shu sutlarni ichishga qaradi idish bo'sh idish bo'sh turganda endi o'ldim dedim o'sha paytda duo qiladi endi o'lding ey miqdod deb turganda rasululloh qo'llarini ko'tarib ey ollohim kim menga taom bersa o'zing taomlantirgin kim menga suv bersa uni o'zing sug'orgin deb duo qildilar degan shuni eshitganimdan keyin shundoq o'rnimdan turib haligi kiyimlatani makkam belimga o'radimda degan qo'limga pichoqni olib turib shu rasulullohga qanday bo'lsa ham bir taom topib kelaman deb haligi echkilardan bitta semizini so'yishga bordim degan o'shani so'yib pishirib rasulullohga hozir tayyorlab olib kelib beraman degan qas bilan chiqdim bordim borsam haligi echkini süt, yelini sutga to'lib turibdi degan o'zi aslida u paytda su sog'ib olingan ichib qo'ygan sutlarini ertagacha sut bo'lmaydi unda suti to'lib turibdi shunda keyin so'yish ham esdan chiqib ketib pichoq tashlab idish olib keldimda haligini sog'ib ko'pirib ketdi sut ko'pligidan ko'pirib ketdi olib keldim rasulullohni oldiga ey rasululloh mana iching dedim degan senchi deganda iching iimain degan rasululloh ichdilar degan sen ich deganda yo'q ichasiz degan yana rasululloh yana ichdilar ichgin o'zing deganda keyin bildimki rasululloh to'ydilar rasulullohni haligi duolari menga nasib qilganligini bildim allohim kim meni taomlantirsa o'zing taomlantir kim agar menga sug'orilsa uni sug'orgin degan duolarini eslab shu duo menga nasib qilganligiga xursand bo'lib kuldimda shunchalik xursandchiligimdan kulib qornimni ushlab orqachasiga yiqilib qolibman kulib degan ey rasululloh aytdilarki mehdot o'zingni bosgin nega buncha kulyapsan nima bo'ldi bir narsa ish qilding shekilli sen deganlarida bo'lgan voqeani aytib berdim ey rasululloh sizni sutingizni ichib qo'ygundim men shunaqa duo qiladi deb sizdan qo'rqib o'tirgandim keldiniz mana shunday bo'ldi sizni duolaringizni nimasiga man erishdim deb o'ylayman deganda sen menga aytmabsan ekan bu allohni rahmati bo'ldi allohni rahmatida mana yotgan sheriklaring ham nasibador bo'lib qolardi ularni ham uyg'otib bir sut berardik De de yani, de ekan deganlarda e rasululloh bu rahmatga men va siz bilan birga men bunga erishganimdan keyin unga boshqa odamlar erishadimi yo'qmi ba ishim yo'q degan ya'ni bu yerda rasululloh sallallohu alayhi vassallamni odoblari rasulullohni saxovatlarini qarang haligi miqtodni sheriklari bilan birga olib borib o'zi ichadigan narsaga sherik qilganliklari ular shuni ichib qo'ygandan keyin ham hech bir xotirjam haligi kim ichib qo'ydi sutimni to'ymagansizlarda o'zlaringnikini ichib nima qilmaysizlarmi meni ham haqimda ichib qo'yibsizlar endi men nima qilaman kuni bilan charchab yurgan bo'lsam bunaqangi narsalar yo'q a bizda bo'lsa agar ishdan kelganda kechqurun ovqat tayyor bo'lmasa ovqat tayyor bo'lmad degan dasturxonga qarasa hamma narsa bor lekin issiq ovqat hali vaqtida tayyor bo'lmaganligi uchun ana to'palang janjallar bo'lganligini ko'rasiz ya'ni odam uyaladi bu narsalarni aytishga ham o'zi sallollohu alayhi vasallam endi bu rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan boshqa sahobalarni nimasida holatlarida ham sahiylik juda ko'p bo'lgan sahih muslimda jobir roziyallohu anhua rivoyat qiladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam jobirga aytgan ekanlarki jobirga agarda bizga bahrayndan mol kelsa senga men mana shuncha mana shuncha mana shuncha beraman deganlar ya'ni shuncha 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 beraman dedilar lekin baxraynni moli kelguncha rasululloh sollallohu alayhi vasallam ollohni dargohiga ketdilar ya'ni vafot etdilar shunda bahrayndan mol kelganda abu bakr roziyallohu anhuni halofat davrida edi abu bakr roziyallohu anhu shunda keldi mol kelganda men bordimda abu bakr roziyallohu anhu o'zi e'lon qilgandilarki kimni agar rasulullohni ustida bir va'dasi rasululloh beraman degan bir va'dalari bo'lsa menga kelsa men beraman uni deganlar abu bakr roziyallohu anhu shunda jobir aytadiki men keldim ey abu bakr ey xalifa rasululloh menga va'da qilgandilar bahreyn molidan shuncha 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 beraman deb aytgandilar deganda qancha degdi deganda shunday deb aytuvdi deganimda buyoqqa ke dedilarda de, o degan qo'li bilan shunday abu bakr roziyallohu anhu shunday hovushlab dirhamni shunday hovushlab olib shunday tashlaganlarda de sana degan qancha ekan deganda besh yuz dirham ekan deganda shundan ikki barovar o deganlar ya'ni yana ikki shuncha o deganlar ya'ni shuncha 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 deganlaridan besh yuz dirham berib yana ikki shuncha olgan degan ya'ni bir yarim ming bu abu bakr roziyallohu anhuni e, sahovatlari ya'ni abu bakr roziyallohu anhuni sahovatini gapiring gap tugamaydi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar menga abu bakrni molichalik mol menga manfaat bermagan degan ya'ni islom islom dini eng molga muhtoj bo'lgan paytda abu bakr roziyallohu anhu boy kishi edilar butun mol mulkini rasululloh uchun din uchun sarflagan odamlar ya'ni bu saxovat bilan undan keyingi saxovatlar hech bir bir biriga to'g'ri kelmaydi to'g'ri hammasi uchun ham alloh taoloni fazli bor lekin bu bilan uni farqi bor jafar ibn abi tolibni sahovatlari abu hurayra roziyallohu anhu aytadilar bu hadis buxoriyda odamlar buxoriy rahimalloh buni fadoilu sahaba kitobida jafarni manoqiblari degan bobda buni aytganlar ya'ni taomlar bobi babu deganda babul hulva val asal degan bobni keltirganda abu hurayri roziyallohu anhudan bir hadis keltirgan bir yani asar abu hurayra aytadiki odamlar aytadi abu hurayra ko'p hadis aytib abu hurayra ko'p hadis aytib odamlar bozorlarda tirikchilik qilib bozorda oldi sotdi qilib yurgan paytda men qornim to'yishlik uchun to'yishlikka kifoyalanib rasulullohni yonida ilm o'rganib yotganman degan qornim och qolganidan hushimdan ketib qolardim deydi hatto ba'zan odamlardan bir narsa so'rardim o'zi bilardim ularni aytigan javoblarini o'zim ham bilardim lekin meni holatimga e, bir fahlab bir narsa bersa degan narsa xayolimga kelar edi shunda e, bizga eng ko'p yaxshilik qilayotgan odam jafar bo'lardi jafar ibn abi juda qo'li kul, ochiq odam edi uyiga olib ketardi bizni taom bo'lmay qolsa agar hattoki o'sha haligi e, narsalar solinadigan masalan asal yog' pishloqlar solinadigan idishni yorib ichini oldiga oldimizga ochib qo'yardi haligini chetlarida qolgan narsalarni qirib yalardik degan shunchalik darajada ya'ni bu kishichalik ya'ni qo'li ochiq odamni men o'shanda ko'rmagandim deb abubakr roziallohu abu hurayra roziyallohu anhu maqtagan abu hurayra ba'zi paytlar madinaga amir bo'lgan ba'zi paytlar madinaga amir bo'lgan u kishi o'sha qo'lida mendil mindilni ishlatib o'tirganda ko'rib bax bax bay bay abu hurirani qo'lida mendil bir paytlar men yeyishga ovqatim yo'q minishga ulovim yo'q bunaqangi xizmatchilarim yo'q bo'lib chopib yurardim degan ya'ni alloh taoloni ne'matini eslab yig'laganlar u kishi mana bu masalan yana bitta misol hasan roziyallohu anhu bu hasan ibn e, ali roziyallohu anhu e, ya'ni ali ibn abi abitolibni o'g'illari hasan husayn hasan roziyallohu anhu yani shu e, kishini saxovatlari haqida bir kishi u kishidan pul so'rab qog'ozga yozib turib menga shuncha bir yordam kerak edi deb turib u kishiga olib kelib bergan paytda qog'ozni o'qimasdan turib ham bo'ldi qancha kerak bo'lsa shu ol deganlar shunda qog'ozni o'qimaysizmi ichidagi narsani deganda men uni qo'lidan qog'ozni olib o'qiganimcha u o'zini xor his qilib o'tiradi ana shu narsa qiyomat kunida men qo'rqaman robbim nimaga bir bandani oldingda shuncha xorlatib qo'yding deyishligidan ya'ni shunchalik darajada bir izzati nafs ularda bir odamgarchiligi bor bo'lgan odamlar edi adı. ya'ni saxovat bu nimadan kelib chiqyaptiki bu dindan olloh robbil alaminni sahiyligini tanishlikdan kelib chiqyapti xuddiki haligi arobi aytgani kabi bu odam faqirlikdan qo'rqmas ekan deb rasulullohni haqida aytganliklari bu sahiylik o'zi molni kamaytirmaydi balki aksincha sahiylik molni ko'paytiradi sahiylik molni ko'paytiradi mana muslimni hadisida sahiy muslimda abu huriyra roziyallohu anhudan rivoyat qiladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki bir kishi bir yerda sayr qilib ketayotgan paytida shunda bulutdan bir ovoz keldiki bulutga buyruq bo'lyapti falonchini bog'ini sug'orgin degan buyruq keldi bulutga degan shunda bulut bir yoqqa qarab ketdi degan men shu bulutni orqasidan ketdim nima bo'ldi ekan bu deb borsam bulut borib turib bir yerni ustidan yomg'ir yog'diryapti u yerni egasi shu suvlarni kelgan yoqqan suvlarni ekiniga to'g'irlab hosilini sug'orib qolyapti bulutga buyruq bo'lgan o'sha keyin borib ismini so'radim isming nima edi desam haligi osmondan men eshitgan ismni aytyapti bu odam falonchini bog'ini sug'oradigan o'sha falonchi ekan shu odam keyin senda bir holat bor ekan nega bunchalik senga nima bo'ldi yomg'ir kelib atayin seni yeringga yogdi deganda nima qilasan o'zi deganda u aytgan ekanki men yerimdan chiqqan hosilni teng uchga bo'laman bir qismini ahlimga yetishshlik uchun olib qo'yaman bir qismini yerni o'ziga sarflayman bir qismini alloh uchun nafaqa qilaman degan olloh uchun nafaqa qilganligiga olloh subhanava taolo unga yaxshiligiga yaxshilikni qaytaradi hal jazaul ihsani jazoul ihsan yaxshilikni jazosi yaxshilik emasmi siz olloh uchun yaxshilik qilsangiz olloh karim akramul akramin bo'lgan zot sizga yaxshiligingizga yaxshilik qaytarmaydimi ya'ni bu allohga agar qaytarmaydi yo qaytarmay qaytar qolsa qaytar nima qilaman degan gumon bo'lsa bu zonnul zonuljahiliya bo'ladi olloh taoloni haqqiga yomon gumon qilishlik bo'ladi ollohni saxiyligini bilgan odam alloh haqida juda ham gumoni gü yaxshi bo'ladi yana bir foydalardan bu oxirgisi o'zi e, oxirgi foyda emas u bizni darsimizdagi oxirgi aytiladigan narsa sahiylik bu odamni qalbida muhabbatni paydo qiladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam hunayn g'azotidan keyin sofvanb umayaga yuzta tuya berdilar keyin ey rasululloh yana bering deganda yana yuzta tuya berdi ey rasululloh yana bo'lsa edi deganda yana yuzta tuya bergan yuzta yuzta yuztalab tuya berganlar shunda safvon aytadiki vallohi men rasulullohni bir paytlar yomon ko'rardim rasulullohga qarshi kurashib yurardim rasulullohni menga berishliklarini ko'rib yana so'rasam yana beryaptilar yana so'rasam yana beryaptilar qalbimda rasulullohga shunaqangi muhabbat paydo bo'lib ketdi degan ya'ni bu narsa berishlik ya'ni insonlar o'rtasida katta bir muhabbatni keltirib chiqaradi ibn umar roziyallohu anhu shunchalik edilarki hatto qullarini agar kim ibodatga yaxshi berilgan bo'lsa o'shasi ozod qilib yborar ekan qullari ham bilib qolgan ekan o'zi ibn umar e, kelaversa masjidga masjidga oldinroq kirib olib turib butun ibodatlarni joyiga qo'yib yig'lab namoz o'qib turar ekan ko'rib bu yaxshi ibodat qilyapti deb ozod ekan bolalari aytgan ekan ibn umarga ey ota bular yolg'ondan qilyapti sizni siz uchun o'zlarini shunaqa qilib ko'rsatadi asli bunaqa ibodatdaki emas deganda de aytgan ekan man ana ana. kim olloh bilan bizni aldasa aldanaveramiz deganlar agar bu ibodat qilib yaxshi ibodat qilganday bizga ko'rsatyaptimi biz uni yaxshi deb o'ylaymiz aldanaveramiz deganlar ya'ni bu narsa suhbatimizni inshaalloh davomi bor demak bu <coughs> bugungi darsimizda biz o'rgangan narsa alloh subhanava taoloni al javat ismi va uni ma'nosi va alloh taologa qanday ishlatilishligi va allohni javodini ta alloh taoloni jujudi sahiyligini koinotdagi asarotlari va mo'min kishi qanday qilib turib bundan qanday odob axloq oladi o'zini hayotiga qanday xulosa oladi shular haqida qisqacha gapirgan bo'ldik alloh subhanava taolo hammamizni qalbimizga o'zini ma'rifatini solsin alloh taoloni haqiqiy tanib alloh taologa ongli ravishda robbisiga ibodat qiladigan haqiqiy mo'minlardan bo'laylik alloh taolo bilmaganlarimizni o'rgatsin o'rganganlarimizga alloh taolo amal qilishlikka o'zi tavfiq bersin alloh taolo darslarimizni davomiy qilsin barakatli qilsin هذا ما أعلم ربنا تعالى أعلى وأعلم سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك صل اللهم وبارك على عبدك ونبيك محمد عليه الصلاة والسلام والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته